Assalomu alaykum barchaga. Bugun sizlar meni Javohir FUS kanali. Biroz muddat video qo'yilmadi. Ma'lum sabablarga ko'ra albatta yana sekin-sekin video qo'yishni boshladik. Va lichkamga to'lib ketibdi, ya'ni bir kishi emas, 3-4 kishilab so'ragan, keyin nakrutka sayt ayting, nakrutka urib olay, tekin nakrutka bo'lsin. Aytdim do'stlar, baribir akkauntlarning blok beradi yoki spam beradi. Men sizlarga ajoyib bot topib qo'ydim. Bez spam, bez, ya'ni akkauntlaring blok bo'lmaydi. Instagram yoki Telegram ursanglar. Tak, Uzcars bot deb qidirib olasizlar Telegramda. Yana mana shu botimiz. Tak, bu yerdan startni bosamiz. Start bosgandan keyin, ya'ni xizmatlar bo'limida o'tamiz. Mana ko'rib turibsizlar. Telegram deysizlarmi, Instagram deysizlarmi, YouTube, Stars Premium nomer olishlaring mumkin. Va hattoki tekin xizmatlarimiz ham bor. Mana o'zbek obunachilari bemalol kirib buyurtma bersalar bo'ladi. Tak, yaqinda Telegram global yangilandi. Buning ichida, ya'ni nakrutka bo'limida premium obunachilar albatta 20% skidka ketyapti do'stlar. Ya'ni chegirma bemalol kirib buyurtma bersanglar bo'ladi. Tak. Telegram nomer bo'limi ham bor do'stlar. Hech qanaqa ya'ni muammolar kuzatilmaydi. Hammasi toza spamsiz akkauntlar. Va bu yerda ikkinchi bo'lim ham bor. Public use bo'limi. Bu yerdan 100 xizmati, ya'ni public donat xizmati bemalol kirib narxlar bilan tanib chiqsanglar bo'ladi. Va Telegramning birinchi serverimiz. U turgan ikkinchi server hozirda ta'mirda. Albatta ishlab qolsa juda arzonga nomer xarid qilsanglar bo'ladi. Mana atigi 4000 so'mdan nomer olib ketaverasizlar sizlar. 4000 so'm. Tekin xizmatlarimiz Instagram uchun ham bor. Mavjud do'stlar. Kirib bemalol ko'rib olsanglar bo'ladi. Agar shu botdan biror muammo bo'lsa, adminlarga aytsanglar, bartaraf qilib beriladi. Avvalo hech qanaqa muammosi yo'q do'stlar. Mana eng asosiysi hamkorlik bo'limi ham bor. Ya'ni bu botdan IP olsanglar ham bo'ladi. Nakrutka botlaring uchun agar adminga aytsanglar, ya'ni bizning adminlarga sizlarga tekinga SMM bot ochib beradi. Va o'zingizning biznesingizni rivojlantirsangiz bo'ladi. Tak. Bu yerdan hisob to'ldirish, pul ishlashingiz mumkin. Hisobi agar spam bo'lsa yordam, ya'ni bu yerdan o'zingiz adminga murojaat qilsanglar bo'ladi. Ya'ni bot orqali aloqada gaplashasizlar. Bu mana hisob to'ldirish bo'limi. Ko'rdinglar. Tak, mana bizning yordam premium botimiz. Buni ham bir obzor qilib ketaylik do'stlar. Buni ko'pchilik bilishadi. Kanalimiz obunachilari. Yani bu yerdan siz tekinga CapCut Pro'ni xarid qilsanglar bo'ladi. Ya'ni olsanglar bo'ladi. Xarid demaylik. Olsanglar bo'ladi. Mana APK fayl hech qanaqa muammosi yo'q do'stlar. Hattoki bu yerdan spam ariza agar yoki raqam olish joyidan YouTube uchun preview tasdiqlashingiz mumkin. Ya'ni preview uchun tasdiqlashingiz mumkin. Kanalimizga obuna bo'lib qo'ysa, Javob Blog kanali. Keyingi videolar ko'rishguncha, mayli do'stlar, obuna bo'lib qo'yasizlar.